assalomu alaykum hammaga kanalimizga xush kelibsiz bugun e'tiboringizga zig'ir yog'i to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz zig'ir yog'i ikki xil uslubda olinadi sovuq va 120 yuz yigirma gradusgacha qizdirib olinadi qizdirib olingan yog'da foydalilik va davolovchi xususiyati kam miqdorda bo'ladi qizish jarayonida vitaminlari yo'qoladi va umuman olganda har qanday yog' qizdirilganda vitaminlari yo'qoladi zig'ir yog'i shaffof va tiniq bo'lishi kerak rasmdagidek mana shunday holatida sog'liq uchun foydali zig'ir yog'ida vitaminlardan b bir b ikki b uch b to'rt b olti b to'qqiz y k vitaminlari kaliy fosfor magniy temir moddalari bor zig'ir yog'ida oltmish foiz omega uch bor zig'ir yog'ining shamollashlarga qarshi ta'siri bor miya faoliyatini yaxshilaydi metabolizmni tezlashtiradi xolesterinni miqdorini kamaytiradi yurak qon tomirlariga foydali bepushtlikda va erkaklar jinsiy kasalliklarini oldini olishda yaxshi yordam beradi ayollar sog'lig'i uchun ham foydali va eng kerakli yog' hisoblanadi ayollarda garmonlarni me'yorga keltiradi bir kunga bir choy qoshiq zig'ir yog'i yetarli hisoblanadi zig'ir yog'i garmonlarga ta'siri borligi sababli homilador ayollarga va emizikli onalarga tavsiya qilinmaydi zig'ir yog'i sochlarni sog'lomlashtirish uchun soch maskalariga qatiqga smetanaga va boshqa yog'larga aralashtirib qo'llaniladi yuzga muntazam ravishda qo'llanilganda yuzning elastikligini silliqligini oshirib qizarishlar yallig'lanishlarni yo'qotadi zig'ir yog'i ichaklarni yaxshi tozalaydi bu yog' ozish uchun ichilganda ishtahani yo'qotadi to'qlik hissini beradi qonda qand miqdorini kamaytiradi lekin agar oshqozon ichaklar jigar o'tda kasalliklar bo'lsa aynan ozish uchun qo'llash mumkin emas bu usul tavsiya qilinmaydi ko'pchilik ertalab ochqoringa zig'ir yog'ini ichishni xush ko'rishadi lekin shifokorlar fikriga ko'ra och qoringa ichilganda oshqozonda og'riq paydo qilishi va o'tga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin Och qoringa zig'ir ivitilgan zig'ir urug'larini qo'llash juda foydali zig'ir yog'i esa ertalabdan och qoringa mumkin emas zig'ir yog'ini qizdirmasdan salatlarga souslarga butqalarga qatiq yogurt tvoroglarga aralashtirib iste'mol qilish mumkin zig'ir yog'ini kichik idishlarda oz ozdan sotib olish kerak yaroqlilik muddati o'tgach achchiq tamga kirib qoladi va achchiq tamga kirib qolmasligi uchun yaroqlilik muddati quyosh ta'sirida yo'qolmasligi uchun qorong'i joyda saqlash kerak bo'ladi